Biz 21 telefonumuz yarım narxiga berib yuboramiz degan. Qora rangidan 256 GB, naqd qilsa 1950 so'm bo'lib turishga atiga 230 ming, 240 ming so'mdan chiqazib berib yuboramiz degan. Nimaga bunaqa arzon deganlar uchun videoni oxiriga yetib o'taman. Ungacha videoga like bosib, do'stlaringizga jo'natib qo'yasiz. Qayerda bizda 14 Pro Max'dan degan 1300 ming, 1350 ming so'mdan chiqaveradi. 14 Pro'larimiz 1250 ming so'mdan chiqaveradi. Hop, 12'larimiz deganlar вообще ideallar bir 500 ming so'm atrofida chiqaveradi. 13 Pro Max'larimiz 1 million so'm atrofida chiqadi. 13 Pro'larimiz 800 ming, 900 ming so'm, 12 Pro Max'larimiz mana shunaqa chiqadi. 22 Ultra'larimiz ham 1 million so'm atrofida chiqadi. Philips'larimiz 400 bas 550 ming so'm atrofida chiqaveradi deganlar. Samsung'larimiz ham вообще arzon narxlarda chiqadi. Hammasi 12 oyga boshlanish to'lovi deganlar. Bular narxini biz uchun videoga like bosamiz, Telegram kanaliga o'tamiz, istoriyaga joylab qo'yganmiz deganlar. Bu nimaga arzon deganlar uchun ekranda ozgina dog'i bor, bilinmaydi. Qora fonda bilinmaydi, oq bo'lganda ko'rinadi mana. Mana shu burchakda ozgina holi bor. Shuning uchun yarim narxiga beraveramiz. Bu telefon uchun ham, boshqa telefonlar uchun ham istoriyaga Telegram kanaliga o'tib olasizlar deganlar.